Ne mabolduysa saray? Kudiklerimi alıp koyuştu. Ozu oyla şaklam yaptı. Bugün avzayı bızık. Hoş ne mabolda ozu? Dinçkine oyunu yapmaz. Kalak kımayamız. Havluya çıksalar in bulardı. Sıra ilacımız yok. Oyunu yapmış ki ya. Ana kurdiyiz mi? Kulak sarış mıydı? Bıptı. Onda erte geçtiler. Kattakan yongak. Bir günü kattakan yongak dop beti çüptü yu. Dumalab dumalab barıp. Yolunu kak ortasında tohtaptı. İyi bunu mu? Kiçkine almakhan yakırrak kipti. Dumun hakkı kasan içemen ki bu kattakan yongak buluş gerek. Mazıkla diyen buldum. O yongağını koluya amakçı bıptı. Uy, cüdeyem ağır yöken. Keyin kemirişki urunipti. Uy, bunca sıllık. Birden yongak onu koldan sırgalıp çıkıp, dumalab dumalab barıp... ...kuyanını ini aldı da tohtaptı. İltimas yongakını çakış var, kuşunu yetme yaptı. Evazı kendime beresen. Anam, ben taptım. Sen geyen piçe beremen. Piçe azlık kıladı. Kupra beresen, bulması uzun çaka ver. Şaşmasa hiç ahır, mayli bulaşı bulamız. Kuyan yongakka yakırrak gelip onu kemirmakçı boptu, lekin... Taş değil, kattıgıken baytalman. O tayağı alıp yongakını bir urgeneken, o üçü barıp darah şahları arasında turup kaptı. Abi... Aha, onu men çakama. Bu mega oppa asan. Karaylar, mara hazır, karasızlar, mara turiler. Bir, iki, haş başta günce, bir, iki, üç, mara hazır onu men. Maymun hiç mekla olmadı. Onu açığı çıkıp, yongağını bir tepti. Bu sefer yongağ dumalab dumalab borup, kul boyu da tohtaptı. Uyuksuragan ayık, iniden çıkıp kepti. Sen cüda küçülüysen, bizge mana şu yongağını çakı bir. Yongak zor eken anca ter tokuş gerek. Hızma takım geri mi birazlar? Yarmı seneki, yarmı meneki. Ye bizlerce. Sizlerce kolmadılar inko. Bizden rasa üründük. Rasa ter toktik. Bir pallası bizdeki. Vay tentekleri, ahir yongakın ipanası turt değmez ku. Kiye onu men toptum. Bol da çıkımca tekmeyler. Var diyor, yongakını turgu bölse içi. Biz rahatlıyılar. Bilganlaringni qilinglar. Menga hech narsa qolmas ekanda. Qani ishga kirishdik. Ayiq yong'oq terjum panjalari orasiga olib qattiq siqqan ekan, yong'oq otilib chiqib ketdi. Keyin boshini g'urra qipdi-da, shalob bitib suvga tushibdi. Oy voy, yong'oq miyamni pacha qildi. Hozir men qayiqqa o'tirib uni suvdan tutib chiqaman. Ungacha sizlar menga toshmi, bolg'ami topib turinglar. Men uni abjag'ini chiqarib, talqon qilib tashlayman. Ayiq qayiqda suzib ketibdi. Shu paytda zag'izg'on uchib ketdi. Bas qilinglar. Sizlar tentak, qaysar tarbiya ko'rmagansizlar. İcazat bersangiz, ayiq yong'oqni olib chiqqandan keyin u bilan men shug'ullansam. Nima? Hali sen benden kuşluruk musun? Nime cindi minli bopkagen misin? Esin kırdı çıktı bu kaptık yo. Ayık yongağını tumşuğu bilen türtüp türtüp süzüp gitti. Zağızğanı hammanı tünçini kütüp, keyin asta sekin yongağa yakınlaşıptı. Ve tumşuğu bilen onu tak tak edip çok iyi boşlaptı. Tak tak tak. Yong'oq ichida nimadir g'imirlabdi. Shu payt ilgari hech kim payqamagan teshikdan taradakkina kalla ko'rinibdi. Xayriyat-e, zilzila bilan suv toshqini tamom bo'ldimi? Men qurtman. Shu yerda yashayman. Bularni kechiring, yong'oq sizni uyingiz ekanligini bilishmabdi. Ha, bu meni uyum. Endi tushlik qilgan o'tirgandim, birdan uyim silkita boshlashdi. Agar uy kerak bo'lsa, boshqa joydan qidiringlar. Kichkinagina olmaxon, quyon, maymun va ayiq uzr so'rashibdi. Qurt esa tushlik qilgani yana yong'oq ichiga kirib ketibdi. Qunduz avayka, hamma yong'oqda qurt bo'ladimi? Yo'q, unda rasva bo'lardi-ku. Biz ularni yeyolmasdik. Shuning uchun yong'oqni chaqib ko'rish kerak. Ichida nima bo'ladi? Hamma narsa.
Kichkina dunyo. Odam xo'rlar va parilar yashaydigan dunyo. Borib yong'oq qoqib kelish kerak. Uyda bitta ham qolmabdi. Yong'oq qoqqana hammamiz boramiz. Yomg'irda shalapa bo'lib. Plashlaringiz bor-ku. Olmaxonlar tashib ketmay yong'og'ini terib olishimiz kerak. Eyo, men uyda qolaman. Hamma yozoq, oyoqlarim qo'l bo'ladi. Tag'in shamollab qolmaylik. Unda yong'oq tergani o'zim boraman. Bo'lmasa, ittigingizni kiyib oling. Shlyapangizni ham. Yomg'ir yog'sa yog'masa ertaga bora qolamiz. Men shlyapangizni olib kelib beraman. Qani bir g'ayrat ko'rsatcha. Xo'sh, kelishdikmi? Kelishdik. Bugun siz yaxshisi bizga qiziqarli ertak aytib berasiz. Tezirni tashvishlari. Sezerni tobi qochibdi. U doktor Hektorni chaqiribdi. Mazam yo'q, tezroq yetib kel. O'zimni juda yomon his qilyapman. Doktor Hektor kepti. U bemorni eshitib ko'ribdi. Sezer, tumo bo'lsan. 8 kun ko'rpa tusha qilib yotasan. 37 ta ro'molchani bulg'adim, 130 marta taksirdim. Bir haftada otdek bo'lib ketasan. Darhaqiqat, u bir haftadan keyin so'yibdi. O'rindan sakrab turibdi-yu, birdan gilamga qoqilib, gurs yetib yiqilib tushibdi. Jinursan, menga nima bo'ldi o'zi? Hektor bemorni chiqqan to'pog'ini boylab qo'yibdi. Yana bir hafta yotishga to'g'ri keladi. Hatta yotang. U dam ming'irlab, dam rasmlarini tomosha qilib yotibdi. O'rindan turishga to'g'ri kelganda, durustroq yuromagandan xunobi chiqibdi. Bu qanday bedodlik? Xuddi shilli qurtga o'xshab sudralyapman. U oqsoqlanib borarkan, birdan orqasida irillagan ovoz eshitilibdi. Qarasa kuchiga uni ko'chalik ko'ylaklarini har tomonga sudrab, yirtib, tugmalarini yutayotganmush. Tegma sharik, tegma! Bo'yningni uzamasa yaramasdi. Lekin ko'ylak allaqachon dabdala bo'lgan edi. Sezer itga qattiq o'dag'aylagandan boshi lo'qqillab og'riy boshlabdi. U boshiga muz qo'yib yana yotib oldi. Boshim falokatdan chiqmadi-da. Ertasi kun yengil tortibdi. Xayriyat, ancha tuzalib qolib, endi bir olam quyvoq pishirib yeyman. Turgan gapki yana baxtsizlik yuz beribdi. U bo'kib qopdi, rangi oqarib ketibdi. G'irtoqmoq ekanman, qornim yomon og'riyapti. Yana qimirlatmay yotishimga to'g'ri keladi. Bunaqada butun umrim to'shakda yotish bilan o'tadi-ku. Sho'rlikni to'shakdan beli, yostiqdan bo'yni lo'qillab og'ribdi. Dam issig'i chiqibdi, dam sovuq terga botibdi. U yana och qopdi. Eng yomoni zerika boshlabdi. Hamma narsalarimni karavotimga olib kelaman. Apelsin sharbati, shirin kulcha, ertak kitob va krossvord bosilgan gazeta sahifasi. Yana o'tkir qilib yonilgan qalam. Mana endi ish yurishib ketadi. Kitobda eng qiziqarli yeri yozilgan sahifa yirtib olinibdi-ya. Ratatouille qanday qilib og'ir ahvoldan qutulib chiqqanini bila olmayman. Qalamning uchi ham sinib qopti. Endi u hech qachon yoza olmaydi. Bu ham yetmaganda shirin kulchadan kokos yong'og'ini hidi kepti. Bu hidni hech hazm qila olmayman. Demak, o'zi yaxshi ko'rgan apelsin sharbatiligina ichish mumkin. Sharbat ham shirnamas. Ikki qultum yutib, xuddi sirka ichganday afti burishib ketibdi. Shu payt doktor kirib kepti. O'rningdan tur, sen kasal emassan, butunlay soppa-sog'san. Lekin Sezar bunga ishonmabdi. Men kasalmasam, meni davolamayapsan. Shunda Hektor dunyoda eng go'zal kalamush Germanettaning oldiga boribdi. Germinetta, sen bir amallab Sezarni o'rnidan turg'as. Yaxshi, men uni mehmonga chaqiraman. Qimmatli qo'shnim, aziz do'stim. Ertaga soat 5 da uyimga tashrif buyursangiz, ko'nglim tog'dek ko'tarilib boshim osmonga yetardi. Kelishingizga siz yaxshi ko'rgan shirin kulcha pishirib qo'yaman. Birga choy xo'rlik qilardik. Sog'ayin. Sizni kutaman. Sezar o'rnidan turibdi. Yuvinibdi. Taranibdi va hamma yog'iga atir purkabdi. Mo'ylovini moylabdi. Quloqlari ustidagi tukni jingalay qipti. Egniga shim, boshiga shlyapa kiyibdi. Keyin bir dasta gul olib qo'shiq xirgoyi qilganda Germanettanikiga ketdi.
Kirmang, men tepki kasali bilan og'rib qoldim. Tezir alamidan dastargulni kavshay boshlatdi. Shu payt birdan eshik ochilibdi. Tezir, men hazillashdim, qarang. Sog' bo'lish qanday yaxshi. Qani marhamat, aziz do'stim. Sizningcha ular turmush qurishdimikan? Bilmayman, lekin endi Tezirni hech kasal bo'lgisi kelmay qolgan bo'lsa kerak. Nega endi? O'ylab ko'ringlar. Menimcha doktor Tezirni davolash uchun juda yaxshi dori topdi. Ammo turinglar, kun yorishib ketdi-yu. Uyqimni qochirding-e? Men kecha uyg'ona olmayapman-da. Tushimda oy derazadan qarabdi. Oy deysanmi? U kunduz uxlamaydi, ba'zi osmonda turib qoladi. Haliyam bordir-a? Yuringlar, balki ko'rarmiz. To'g'ri. Kunzavayki, siz oyni ko'rdingizmi? Yo'q. Ala qariya tog' tepasida turibdi. Hademe u botadi. Unga shu men sizlarga bitta ertak aytib beraman. Oyning soch tolasi, o'rmon bolasi, qayin po'stog'idan qurilgan sayhonlikdagi uychada yashar ekan. Uychada ustiga momiq ko'rpa to'shalgan kravat, dag'al yog'ochlardan yasalgan mebel bor ekan. Tol novdalardan to'qilgan qafasda esa qo'lga o'rgatilgan qora shaxshaq qush o'tirar ekan. Meni qora shaxshaqim, aziz do'stim, yur o'rmonda o'ynab kelamiz. O'rmon bolasi doim o'rmonda yashar ekan. U yerda hech nimadan qo'rqmas. O'rmondagi hamma daraxtlarni, jilg'a yubloqlarni, qushu hayvonlarni bilar ekan. Kebikmacha o'ynaymiz. Nega uni o'rmon bolasi deyshardi? Nima u mitti bolamidi yo ajinamidi dersiz? Yo'q, u oddiygina bola edi. Lekin ajinacha bo'lsa ham ajab emas. Bu haqda aniq bir fikr aytish qiyin. Har holda u ko'hlikkina edi. Sochi oq saridan kelgan, ko'k ko'z, ikki yuzi naqsh olmadek qip-qizil. Qara, chiroyli gullar ekan. Men bulardan o'zimga gulchan bir to'qiyman. Ba'zi kechalari momiq ko'rpa yopinib uxlab yotgan o'rmon bolasiga oy derazadan suqlanib qarar ekan. Bir kuni oymoma hamma yoqni charog'on qilib yuboribdi. Shunda qora shaxshaq bir ko'zini ochib debdi. Bugun oy juda ham yorug'a. O'sha kechasi oyni uzun bir soch tolasi qafasga ilinib qopdi. O'rmon bolasi uyg'onib, ko'zini ochibdi-yu hayratga tushibdi. Bu qanaqa shula? Uychada chiroyli bir ip xuddi kumushdek oqarib, yaraqlab, shula sochib tovlanarmish. Uyimizga oymoma kepdi-da. Unga soch tolasini qaytarib beramiz, ketdik. Shoshib nima qilamiz? O'zi yana keladi-ku. Kimasachi? Ehtimol u bizni ko'rgisi kelgandir. Bo'lsa bordir. O'rmon bolasi va qora shaxshaq yo'lga ravona bo'lishibdi. O'rmondan o'tishayotganda bir och bo'ri o'zini chakalaklar panasiga olib, ularni ta'qib qilib kelaveribdi. Qornim juda ham och. O'rmon bolasi do'mboqqina ekan, men uni maza qilib yeyman. Bu o'rmonda yana bahaybat bir to'ng'iz bo'lib, fahm farosatda g'irt ahmoq ekan. Ana o'zim rashani tutishga yordam bersang, uni ikkalamiz bo'lishib yerdik. Qora shaxshaq ham tez chiqmas. Men nima qilishim kerak? Oldiga o'tib tuzoq qo'yamiz. Chopdik. To'ng'iz xuddi xazina qidirayotgandek chuqur xandaq qazibdi. Bo'ri esa uni ishini kuzatib turibdi. Endi ustini yopishga shoxshab bob kel. Keyin bo'ri xandaqqa tushib berkinibdi. Bizni sayyohlarimiz bemalol xandaqqa yaqinlashib kelaverishibdi. Shu payt maysalar orasidan kapalak qurti boshini ko'tarib, bor ovozda chinqiribdi. Yo'lda xandaq bor, unda bo'ri o'tiribdi. Ular shu sahoti tiraqaylab qochishibdi. O'rmondan tez chiqib ketaylik. Ular kapalak qurtini ham o'zlari bilan birga olib ketishibdi. Senga qanday minnatdorchilik bildirsam ekan? Qo'ysang-chi, bo'ri bilan to'ng'izga yem bo'lishingni xohlamadim xolos. Shunda oyning yarqiroq soch tolasi kapalak qurtiga tegibdi va qurt o'zidan yog'du socha boshlabdi. Qara,
judayam chiroyli bo'lib ketdi. Bu ko'rimsizgina kapalak qurtku? Yo'q, bundan buyon u yaltiroq qurt bo'ladi. Shu yaltiroq qurtlar tunda butalar orasidan oy nurini taratadigan bo'lishibdi. Oy juda sirli. Uruhlarni raqsga tushishga, qurtlarni yog'du sochgim deydi. Kechasi uxlab yotgan balalarni ochiq derazadan tomosha qiladi. Ucha ufqarda ketadi. Xayr, oy momajon. Qurtlar ham yotgani ketishadi. Yoz kechalari ular bog'imizda ko'p uchraydi. Sog' tushganda nima qilishadi? O'zlariga uy qurishadimi? Nega hasharotlar qishda ko'rinmaydi? Kuz kelishi bilan ko'pchiligi o'ziga boshpana qidiradi. Qish qattiq kelsa, ko'p hasharotlar sovuqqa chidamay qirilib ketadi. Bechoralar, qishda qirilsa, bog'arda qanday qaytib kelishadi? Men bilaman, ular ming-minglab tuxum qo'yib ketishadi. To'g'ri, o'sha tuxumlardan qurtchalar chiqadi, lekin ular pashsha, ninacha yo kapalak qurt bo'lguncha ko'p qiynalishadi. Qunduz avaga hasharotlar qishga ovqat g'amlashadimi? Ninacha qish g'amini yemay, yoz bo'yi sayragani rostmi? Rost. Ko'pchilik hasharotlar ertangi kun haqida o'ylashmaydi. Chumollar qishga ovqat g'amlashar ekan-ku, lekin hech kimga berishmas ekan-ku? Gapingizdan ninachi bilan chumola haqidagi masalni eshitganga o'xshaysizlar, a? Unda sizlarga ular haqidagi boshqa bir ertakni aytib beraman. Chumola. Uch sayyoh, chumola, tuxum va ninachi safarga chiqishibdi. Har kimni vazifasi bor. Men yo'l tanlayman. Men ovqat g'amini yeyman. Men sizlarga qo'shiq aytaman. Avvaliga ular tep-tekis yo'ldan borishibdi. Oftob charaqlar, hamma yoqda gullar o'sgandi. Yuradigan yo'limiz tep-tekis. Kun iliq bo'ladi. Ovqatimiz bor, demak och qolmaymiz. Qora shaxshaxlar, chigitkalar, butun aholi ularni yo'ldan qaytarishga urinibdi. Ozing olan to'shaging yo'lda adashib qolasizlar. Lekin chumoli, tuxum va ninachi o'z yo'llarida ketaveribdilar. Ular baland bir tog' etagiga kelib, ruhlari tushib ketibdi. Toqqa chiqishayotganda esa tuxum sinib qopdi. Voy bechora tuxum. Pastga tushayotganda quyosh betini bulut qoplabdi. Bu yoqqa bora olmayman, sovuq ekan. Xullas sho'rlik chumoli bir o'zi jo'nabdi. U bir jilg'a bo'yiga ketdi. Voy, suv muzdek ekan. Bir ko'chib o'tish kerak. Suv muzlab, chumolning oyog'i muzda qotib qopdi. Voy, voy, hoy muz, sen shunday kuchlisanki, Quddusni ziyorat qilgani ketayotgan bechora chumolining oyog'ini sindirib qo'yishing mumkin. Quyosh mendan kuchliroq, u meni erita oladi. Hoy, quyosh, sen shunday kuchlisanki, muzni erita olasan. Yoqsa muz meni oyog'imni sindirib qo'yishi mumkin. Bulut mendan kuchliroq. U yuzimni to'sib olgan. Bulut, sen shunday kuchlisanki, quyosh yuzini to'sa olasan. Sen quyosh muzni erita olasan. Sen esa muz oyog'imni sindirib qo'yishing mumkin. Shamol mendan ancha kuchliroq. Shamol, shamol, sen shunday kuchlisanki, bulutni quva olasan. Bulut, sen quyosh yuzini to'sa olasan. Quyosh, sen muzni erita olasan. Sen esa muz oyog'imni sindirib qo'yishing mumkin. Tog' mendan kuchliroq. U meni to'sgan. Tog', sen shunday kuchlisanki, shamolni to'xtata olasan. Sen shamol, bulutni quvasan. Sen bulut quyoshni berkitasan. Sen quyosh muzni eritasan. Muz esa oyog'imni sindirib qo'yishi mumkin. Yer kuchli, u meni ko'taradi. Ey yer, sen shunday kuchlisanki, tog'ni ko'tara olasan.
Sen tog' shamolni to'xtata olasan. Sen shamol bulutni quva olasan. Sen bulut quyosh yuzini berkitasan. Sen quyosh muzni erita olasan. Muz esa oyog'ini sindirib qo'yishi mumkin. Yerni qulog'i og'irroq edi. Nima deding? Shunday deb u bir silkingan ekan tog' talqon bo'pti. Shamol uchibdi, bulut qochibdi, quyosh charaqlabdi, muz eribdi va bechora chumoli oyog'ini tortib opdi-da bir o'zi ketibdi. Chumoli sarguzashtni yaxshi ko'rar ekan-a? Bir o'zi shuncha uzoqqa ketib qopdi-ya? O'zi ham zo'r sayohat ekan. Hali xatam yuborar. Xatiyam zo'rchagina bo'lsa kerak. Ushladim seni. Endi men mushuk bo'laman. Bolalar, sekinroq. Uy ostin-ustun bo'lib ketdi-ku. Amakijon, mushuklar faqat sichqon tutish bilan shug'ullanishadimi? Yo, ular ba'zan issiqni joyda yotib mutrashni ham yoqtirishadi. Ana o'shanda sichqonchalar xotirjam yashashadi-a? Sizlar usta kemir degan sichqon haqida eshitganmisizlar? Uning oilasi haqida-chi? Usta kemirning oilasi mana shu uyda yashaydi. Bu uning qizi. Sichqonchalar ichida eng latofatli sichqoncha. U raqs tushishni ham, kashta tikishni ham, hatto har xil shirinliklar pishirishni ham, kuy chalishni ham biladi. Qizimiz bo'yi yetib qoldi. Rost aytasan. Biz uni dunyodagi eng zo'r pahlavonga beramiz, chunki u eng dilbar sichqoncha. Ha, unga faqat eng zo'r pahlavongina munosib. Usta kemir quyoshni kuyov qilmoqchi bo'pti. Dunyodagi eng zo'r pahlavon shu. U yerni qizdiradi, boshoqlarni donga to'ldiradi. Boshoqlar bir mazaliki. Usta kemir chiroyli kostyumini kiyibdi-da quyosh huzuriga yo'l opdi. Avvaliga u poyezga chiqmoqchi bo'pti, lekin poyez quyosh tomonga bormasligini tushungach, vertolyot olib oilasi bilan vidolashibdi. Usta kemir osmonni falakka ko'tarilibdi, ko'tarilibdi, axiri quyosh qasriga yetib boribdi. Quyosh endigina uyqudan turgan ekan. Shuning uchun usta kemirni tungi kiyimida qarshi opdi. Meni qizimga uylanishni xohlaysizmi? U barcha sichqonlar ichida eng dilbari. Qizimga faqat siz munosibsiz, chunki siz dunyoda eng zo'r pahlavonsiz. Yanglishdingiz, birodar. Ana u bulut mendan kuchliroq. Istagan paytida yer yuzini mendan to'sib qo'yadi. Men hech nima qila olmayman. Unda meni ma'zur tutasiz. Xayr. Yaxshi boring. Usta kemir bulut oldiga tushibdi. Meni qizimga uylanishni xohlaysizmi? U barcha sichqonlar ichida eng dilbari. Qizimga faqat siz munosibsiz, chunki quyoshdan zo'r ekansiz. Buni menga uni o'zi aytdi. Yo'q, quyosh yanglishibdi. Shamol mendan ancha kuchliroq. U meni xohlagan tomoniga uchirib keta oladi. Unda siz ham qizimga munosibmas ekansiz. Qani shamolni oldiga boraylikchi? Shunda u tepalikda turgan shamol tegirmonni ko'rib qopdi. Uning parraklari aylanganda hamma yo'q larzaga kelar ekan. U shunday dedi. Meni qizimga uylansangiz devdim. Chunki siz quyoshdan ham, bulutdan ham kuchliroq ekansiz. Uylana qoling. Afsuski, unday emas. Oh, ana u eski minora mendan kuchliroq. Necha asrlardan beri uni qulatmoq niyatida shamol ufuraman, ammo u qilt etmaydi. Unda men qidirgan kuyov siz emas ekansiz. Borib o'sha minora bilan gaplashib ko'raman. Usta kemir juda holdan toyibdi. U endi haqiqiy kuyovni uchrataman deb xayol surib borardi. Meni qizimga uylanishni xohlaysizmi? U barcha sichqonchalar ichida eng dilbari. Qizimga faqat siz munosibsiz. Chunki quyoshdan ham, bulutdan ham, shamoldan ham kuchliroq ekansiz. Hozir menga shamol shunday dedi. Shamol yanglishibdi. Ichimdagi eng yo'g'on to'sinni kemirib yotgan sichqon mendan kuchliroq. U meni kemira, kemira, axiri qulatishi mumkin.
meni qizimga uylanishni xohlaysizmi? Qizim barcha shitqonchalar ichida eng dilbari. Qizingizni ko'pdan beri ko'z ostimga olib qo'yganman. U chindan ham eng dilbar shitqoncha. Men unga jon-jon deb uylanardim. Xullas, shitqonlarning eng dilbari azamat shitqonjonga turmushga chiqibdi. Kelin kuyov xursand emish. To'yga kelgan mehmonlar rosa yayrashibdi. Usta kemir ham xursand ekan. Chunki qizi quyoshdan ham, bulutdan ham, shamoldan ham, minoradan ham kuchliroq bo'lgan azamat sichqonga, ya'ni dunyodagi eng kuchli pahlavonga turmushga chiqayotgan edi. Juda g'alati ekan o'sha usta kemir. Qizidan so'rab qo'ya qolsam bo'lardi-ku, to'g'rimi? U qizi uchun eng yaxshi kuyov topmoqchi bo'lgandi. Juda ham kichkina bo'lish qiyindir, ha. Kalta oyoqda pildirab yurish ham og'ir bo'lsa kerak. Yeri kemirib, uyga kavlashtirmaysam. Tariq demaydi tish bilan, ha? Uni ustiga katta oila, to'polonchi bolalarchi, mushuk esa doim hushyor. Murovatli degani nima? Oq ko'ngil adolatli degani. Ha, shunaqa deng. Qaranglar, qushlar bog'dagi mevalarimizni cho'qishyapti. Qo'jag'ayni ham olxo'rini ham cho'qishyapti. Og'izlariga yoqib qolgandirdi. Ular shirin ovqatimizni ham yeb qo'yishyapti. Mazza qilishyapti. Endi shuni ham yomini shirin kulcha yap. Chunki shirinda. Voy ochopatlaying. Bunga ozgina qo'l berisharmikan? Urinib ko'ramiz. Ana uchib ketishdi. Yana kelishadi. Ungacha bir voqeani so'zlab beraman sizlarga. Kech, qizil qorag'atda uchishmayapti. Dastorgul va Tannozoy. Machiye degan bir fermer bor ekan. Uning fermasida Dastorgul degan sigiri va Tannozoy degan tovug'i bor ekan. Ular tinchgina ammo zerikarli hayot kechirar ekan. Matiye sigiri bilan tovug'ini zerikayotganini sezmagandek ko'rinar ekan. U uylanmabdi chunki hech bir qiz shahardagi o'yin kulgulardan voz kechib, bu ovloq joyda yashashni xohlamaydi deb o'ylar ekan. Kunlarni birda Tannozoy omborxona tomiga tirab qo'yilgan narvondan tepaga chiqibdi. Tom boshida turib u poyonsiz moviy dengizni uni o'rab turgan oltindek saf-sariq ajoyib plajni ko'ribdi. Voy dengiz! Tannozoyning ko'zi o'tkir ekan. U hatto Nimalarni ko'ryapsan? Rang-barang yelkanli qayiqlarni, juda ko'p no'xatdan-no'xatdan odamlarni. Men ham ko'rishni istayman. Qandoq ko'rasan? Tomga ko'p chiqa olmayman albatta. Unda ketdik o'sha yoqqa. Shundan keyin ikkovlari jonajon fermalarni tashlab chiqib ketishibdi. Sigir bilan tovuq so'qmoq yo'llardan dalalardan o'tib to'ppa to'g'ri ketaverishibdi. Qanday go'zal manzara. Dengiz quyosh nuridan tovlanarmish. Kelganimiz yaxshi bo'ldi. Shuncha yurib charchagandik ham. To'lqinlar ham, dengiz o'tini hidi ham, hamma narsa ularni zavqlantiribdi. Dastorgul yumshoq qum usta yastanib yotibdi. Tinib tinchimas Tannozoy bo'lsa, to'lqin qirg'oqqa chiqarib tashlagan chaqroqlarni tumshuq bilan kavlab ko'ra boshlabdi. Yerda bodaqasini ko'rmagansan, biram shirinki. Meni ham qornim ochdi. Nariroqda bir maqolni ko'rdim. U juda shirin narsa sotayotganga o'xshaydi. Ha, odamlar uymalashib turibdi. Yur, biz ham boramiz. Ular muzqaymoq sotayotgan qizning oldiga borib navbatga turishibdi. Qaymoqli, magizli, shokoladli muzqaymoqlar. Hammasidan. Menga magizligidan. Marhamat. Miyi bo'ldim. Men muzqaymoqni mazza qilib yeyishni yoqtiraman. Muzqaymoq sotuvchi qiz Klementina qo'l cho'zib debdi. 12 frank berasiz.
Sigir bilan tovuq tushunishmabdi. Ularni hayron qolganini ko'rgan Klementina uni ilojini topibdi. Yaxshi, sizlar menga har kuni sut bilan tuxum berasiz. Evaziga to'yg'ulishimiz qaymoq yeb berasiz. Kelishdik. Roziman. Dastargul bilan Tannozoy Klementinaning yonidan joy olishibdi. Sigir bilan tovuqning surati tushirilib, Klementinaning eng shirin sut va tuxumdan tayyorlangan mazali muzqaymog'i deb yozilgan yorliq tayyorlanibdi. Mana buni reklama desa bo'ladi. Shundan keyin Klementinaning do'koni oldida xaridorlarning keti uzilmabdi. Voy, mevalarimiz nima bo'ldi ekan? Ular qushlan qornida. Biron taklifingiz bormi? Qulochini yozib turgan odamni yasash kerak. Qo'riqchimi? Ha, o'zi juda kerak-da. Eski choponni kedirib qo'yamiz. Ha, yaxshi bo'ladi. Ikki to'shda tayoq ham olib qo'yish kerak. Ha, yana siz kiyimingiz tashlab qo'ygan shlapangizni ham. To'g'ri, arqonam kerak. Menimcha yaxshigina qo'riqchi bo'ladi. Mevalarni qushlardan qo'riqlasa bo'lgani. Uni katta qilib yasaymiz. Yana yiqilmaydigan qilib. Keyin qo'rqinchli ko'rinadi. Qo'rqsa qo'rqadi. Endi uyga kiramiz. Ko'raylikchi qushlarni qo'rqitarmikin yo'qmi? To'g'ri. Hozir bizga shirin kulcha berasiz, ha? Yo'q, undan ko'ra yetti aytib bering. Qanaqa bo'lsin? Mayli, eshitinglar. Klementinaning nikoh to'yi. Fermer Matiye suvga tushgan mushukdek shalvirab qopti. U sigir bilan tovug'ini yo'qotib qo'ygan edi-da. Ularga nima bo'ldi ekan? Nega ketib qochdi? Shunchadan beri daraklari ham yo'q-a? Bir kuni Matiye sabzavot sotgani shaharga jo'natdi. U bir afisha oldida mashinasini to'xtatibdi. Afishadagi sigir bilan tovuq ko'ziga issiq ko'rinibdi. Barcha avliyolar haq qasamki, ular meni jonajon dasturgulim bilan tanlazoyim. Plyaj. U sabzavotlarni mashinada qoldirib, plyaj tomon shoshilibdi. Klementina uni muzqaymoq yemoqchi bo'lgan xo'randa deb o'ylabdi. Mag'izligidami, yo shokoladligidami? Bunisiyam kerak emas. Men sigirim bilan tovug'imga keldim. Dastorgul bilan Tannozoygami? Ha, bilasizmi, ularni afishada ko'rdim. Ular meni sut va tuxum bilan ta'minlab turishibdi. Matiye Klementinaning husniga mahliyo bo'lib o'ylanib qopti. Balki biz kelisharmiz. Siz menga juda ham yoqib qoldingiz. Menga turmushga chiqishni xohlaysizmi? Ikkovimiz birgalikda eng mazali muzqaymoqlar tayyorlardik. Dastorgulning suti va Tannozoyning tuxumidan. Sizni ham men bir ko'rishda yoqtirib qoldim. Plyajda yurgan Dastorgul va Tannozoy Klementina bilan Matiyeni ko'rib qolishibdi. Qarasalar, Matiyeni ham, Klementina ham ko'zlari quvonchdan porlarmish. Mening azizlarim, qayoqda edingiz? Qanday ajoyib uchrashuv. Fermada Matiye bilan Klementinaning nikoh to'yi bir necha kungacha davom etibdi. Paket.
Astargul bir salobatli buqa bilan bearmon tansa tushibdi. Men qishloqdagi eng chiroylidagi xoroz bilan raqsga tushdim. Ey, kelin kuyov yashasin. Qimirlamang. Turgan gapki, to'yga kelgan mehmonlar eng mazali muzqaymoqlarni to'yib yeyishibdi. Mag'izli shokoladli muzqaymoqlar. Shu fermada hamma baxtiyor yashay boshlabdi. U yerdan kun bo'yi go'daklarning sho'x kulgisi, buzoqlarning ma'rasi eshitilarmish. Hamma yoqda mening jajji jo'jalarim chopqillab yuribdi. Jo'ja xo'rozlarim qo'q. Endi mag'izli shokoladli muzqaymoqlarni ko'proq tayyorlaymiz. Yana qulfnayli, malinali, limonli muzqaymoqlar ham. Klementina bilan Matiya muzqaymoqlarni hamon plajda sotarmish. Parijdagiday. Shunaqa ham mazaliki. Muzqaymoq qilib sotsak bo'lardi. Voy, lekin kimga sotamiz? Bu yerda xaridor yo'q. Qo'noqchimiz nima bo'ldi ekan? Bilmadim, undan foyda bo'lmasa kerak. Voy. Voy, qo'noqchimizga uchta qush qo'nmoqchi. Ular tanishib olyapti. Chiroyli. Ular urug' va danaklar sochishadi, keyin yangi daraxtlar o'sib chiqadi. Olma xola yong'oqlarni qayerga yashirgan bilishmaydi. Juda to'g'ri. Yong'oqlarda foyda yo'q. Yo'q, tabiatda hamma narsa foydali. Rostami? Voy, juda chiroyli sayrashar ekan. Mevalarni yeyish qolsin. Faqat hammasini emas. Quddiz amaka, ayiqlarni uyga kirgan qizcha bor edi, o'sha haqda yana aytib bering. Yo'q, men xohlamayman. Nega endi senga yoqmaydimi? Yo'q, yoqadi. Lekin uni eshitganmizda, undan ko'ra yangi ertak eshitganimiz yaxshi-ku. Unda men sizlarga Anies degan qo'zi haqida so'zlab beraman. U ertak aytishni juda yaxshi ko'rar ekan. Uni ikkita ukasi ham bor ekan. Menga o'xshagan ekan. Qo'zichoqlar egizak bo'lib, ularning oti Milmal va Malmil ekan. Anies kattagina bo'lib qopti. Ukalari kichkina bo'lgani uchun doim ular bilan ovora bo'lar ekan. Ularni junli, paxtali usti bosh bilan kiyintirar ekan. Allalar ekan. Erkalar ekan. O'ynatar ekan. Xullas oyisini ishini yengillashtirar ekan. Keyin Milmal bilan Malmil ulg'ayishib shunaqangi to'polonchi bo'lishibdiki, asti qo'yavering. Ilgari Anies ukalariga ertak aytib berganida ular og'izlarini ochganicha qimir etmay tinglashar ekan. Endi bo'lsa, bularni ilgari aytgansan, u ertaklar bizga yod bo'lib ketgan deb opasini gapiga quloq solmay qo'yishibdi. Aniesda yangi ertaklar qomabdi. Anies uyda o'zining alohida xonasi bo'lishini juda orzu qilar ekan. Buni uning oyisi Solixxon sezib qopti va otasi Qo'chqarvoy bilan gaplashmoqchi bo'pti. Qizimiz katta bo'lib qoldi, unga alohida xona kerak. Uyimiz bo'lsa tor. Men bu haqda o'ylagandim. Menimcha chordoqda shinamgina xona qilsa bo'ladi. Qo'chqarvoy chordoqqa chiqib, uni hamma tomonlarini o'lchay boshlabdi. U bunaqa ishlarga usta ekan. Zarur taxtani arralatgani duradgor oldiga boribdi. Rahmat. Yaxshi boring. U do'kondan mix, arra, bolg'acha, yelim, aboy qog'oz, bo'yoq va cho'tka sotib olibdi. Buyursin.
U puxta reja tuzib olib, ishga kirishibdi. Kun bo'yi taxta randalabdi, mix qoqibdi, qog'oz yelimlabdi, pol bo'yabdi. Hamma yoni tozalabdi. Ertasi kuni yana ishni davom ettiribdi. İki hafta deganda chordoqni bir xonaga aylantiribdi. Devorlari pushti rang, hamma yoqdan bo'yoq hidi kelarmish. Voy, biram yaxshi bo'pti. Tuynuklardan esa quyosh nuri, oy shulasi tusharmish. Xonaga kravat va javonni ham olib chiqishibdi. Endi u hamma buyumlari va kiyimlarini shu javonda saqlashi mumkin ekan. O'z xonasi bo'lgani qanday yaxshi. Agnes eshikka bezovutda qimang degan belgi osib qo'yibdi. Bu egizaklar uchun ekan. Ammo kechqurun minimal bilan malmil eshikni taqillatishibdi. Agnes eshikni ochib, ukalarini bag'riga bosibdi. Axir ularni yaxshi ko'rardi-da. Uning uchun dunyoda qo'zichoqlardan shirin narsa yo'q ekanda. Ertak, ketdik, ketdik, ketdik. Yangisini bilmayman. Yangi ertak aytib berarmikan? Afsuski yo'q. Nega? Nega endi u aytmaydi? Negaki Aniyesi ukalariga aytadigan boshqa ertak qolmagan. Essizgina. Aniyes o'z ichidan to'qsa bo'lardi-ku. Bu oson emas. Aniyesga keyin nima bo'ldi? U ukalarini ovutishni boshqa ilojini topdi. Lekin bu haqda keyingi safar aytib beraman. İltimos, hozir aytib bering. Davomini hozir eshitgimiz kelyapti. Voy, muncha besabrsizlar, ha? Ertagingiz juda qayg'uli ekandi. Nahotki bechora Milmal bilan Malmil ertak eshitmay uxlashsa. Hammanglar tinchlaninglar, hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasizlar. Aniyes va oq charloq Zeboxon. O'sha kuni Milmal bilan Vanbil opalardan ertak eshitmay o'rinlariga yotishibdi. Chunki Aniyes yangi ertak bilmas ekanda. Ertasi kuni eshik taqillaganday bo'pti. Aniyes ukalarim ertak eshitgani kelishdi deb o'ylab xijolat bo'pti. Lekin qarasa, eshikda hech kim yo'qmish. Keyin bilsa, tuynuk oynasi taqillayotgan ekan. Aniyes bir qarashdayoq oq charloq Zeboxonni tanibdi. Kush bu oilaning qadrdon do'sti ekan. Aniyes uni ichkariga kiritdi. Zeboxon bilan birga xonaga yengil shaboda, dengiz nafasi, g'aroyib sarguzashtlar esib kiritdi. O'rgilay sendan Zeboxon, kelgani yaxshi bo'ldi. Nima yangiliklar bor? Oq charloq dengizda va uning atrofida bo'layotgan hamma voqealardan xabardor ekan. Buni ustiga u juda ham pichirtoq, ezma ekan. U Aniyesga bebaho marvaridini ichiga yashirgan qo'rqoq chig'anoq haqida gapiribdi. Keyin faqat to'lin oy kechasida paydo bo'ladigan suv parisi haqida hikoya qilib beribdi. Aniyes bularni eshitib, hammasini eslab qopdi. Zeboxon Aniyesni oldiga tez-tez kelib turar ekan. Aniyes undan qo'zichoqlar o'g'risi yaramas tulki Metr Foks haqida so'rabdi. U sovliqni olib qochgandan beri ko'rinmay qoldi, debdi Zeboxon. Ehtimol uyi qulaganida ichida qolib o'lgandir. Yo dengizga cho'kib ketgandir. Yo bo'lmasa tavbasi etani biron yerda yotgandir.
kuchi ishchiqonga yetdimi? Zeboxon hikoya qilaveribdi. Anis ham Milbal bilan Malmilga yangi voqealarni so'zlab beraveribdi. Qo'zichoqlar ertaklarni jon quloqlari bilan tinglashibdi. Anis haftaning har bir kuniga bittadan yangi ertak hozirlab qo'yibdi. Dushanba kuni chiqana haqida so'zlabdi. Seshanbada vafodor it Bruno haqida. Çarşamba kuni esa oydin kechada paydo bo'ladigan suv paris haqida. Payshanba kuni jajji sichqonning boshidan kechirganlari haqida. Yugur, yugur, yugur tezroq. Juma kuni qonoq nikoh to'yi haqida. Shanba kuni bo'lsa Afrikani topmoqchi bo'lgan laylaklari haqida. Va nihoyat yakshanba kuni Dastorgul sigir bilan tannozoy tov haqida hikoya qilibdi. Yangi ertaklarni qayoqdan olganini qo'zichoqlar Aniyesdan so'rashibdi. Bu sir. Ertaklar shamol qanotlarida dengizlar va dalalar, dashtlar osha uchib kelishadi. Ularning uyga qanday kirganini hech kim sezmaydi. Ertaklar qo'zichoqlarning yo bo'lmasa boshqa kichkina jonivorlarning quloqiga g'ujanak bo'lib kirib olishadi. Keyin qanday kirishgan bo'lsa, shunday sezdirmasdan chiqib ketib, boshqa uylarga uchib borishadi. Anis mana shunday qilib. Xo'sh, keyin nima bo'pti? Har kuni ukalariga yangi ertaga aytishni o'rganibdi. Siz kitobdan o'qiysiz-ku? Ya, ben to'g'ri, kitoblarda ham turli voqealar yozilgan, lekin Oqcharloq Zeboxon kitob o'qishni bilmasa ham, juda ko'p narsani biladi. O'sha boldan eshitganmi? Bo'lishi mumkin. Butun dunyoda bolalarga ertaga aytishadi. Siz o'sha Oqcharloqni ko'rganmisiz? Siz unga qancha ertak aytgansiz? U bolalariga ham ertak aytib beradimi? Bilmayman. Men hamma narsani bilolmayman-ku. Yuringlar, yaxshi ko'ramiz. Bo'pti, ketdik. Yuringlar, tezroq.